Bazı bir çele bilimdarlar vardı. Ne mi bu Rusya? Ne mi Rusya gelmiş günah mı? Hamas kavak. Ne mi günah mı? Tır ilim günah var. İngilizce, Rusça, Tatarça. Hani Karışan'ı bilgen bollar. Zor pul tapıyor. Hıhtay tılını bilgenler. Zor pul tapıyor. Tıl bilmeyen ki yürüp köçe şıpırı 150 dolar da alıp orsa ay gider. Tılını bilgenler için 1000 dolar alır. Tıl biliş ki. Yaşı nasıl? Hüllez biz tacice yapıramız mı? Oraki Rusça kuşamız mı? Nime kursigen maksat bitti. Çün seneyim bu oldu tamam. Biz maksat şu. Bu çoğu iki varıp, suhandalli kılıp, 12 minut hamdı sanalarda aitip, Arabi matallarda oku, Arabi matallarda oku, yüze yakışı bilmemiz. Çünkü okuyun yalnız madrasa. Bizge battal, karot ki iyasni, tez de, ne bege, vah, çekeremeyin. Ana shunday ulug' oyda turib biz birodarlar g'animat bilaylik. Chunki azizlar, qabrda TikTok yo'q, qabrda WhatsApp yo'q, Instagram yo'q, Facebook yo'q, Telegram yo'q, nimasi yo'q yana, Wi-Fi yo'q. Ammo qabrda anis bo'ladi, uns, ulfat bo'lishi mumkin. Qabrda bizga munis bo'ladigan narsa Qur'on bo'ladi. Shuning uchun Qur'onni ko'proq o'qishimiz kerak. Qur'on-i Karimni o'qishni qobiliyatini berib Alloh taolo bu ummatni farishtalardan afzal qildi. Chunki farishtalar Qur'on tilovat qila olmaydi. Faqat istisnolardan tashqari, Jabroil alayhissalomdan masalan, farishtalar buni musulmonlardan eshitishni yaxshi ko'radilar. Shuning uchun Qur'on o'qilganda tushadigan farishtalarning nomini Sakina farishtalar deyiladi. Ha, azizlar, Qur'on o'qish qobiliyati bilan biz farishtalardan afzal qilinganmiz. Shu qobiliyat bo'yicha Alloh taolo insoniyatni, bu ummatni Qur'on o'qish qobiliyatini ularga berib, farishtalardan afzal qilib qo'ygan. Qur'on o'qish karomatdir, ya'ni karimatdir, ya'ni ikromiyatdir. Qur'on o'qishga harakat qilishimiz va hammamiz Qur'on o'qishni boshlashimiz kerak. Odamlar o'rtasidagi qarz muomalasida gohida bergan qarzini ba'zi odamlar tilla yoki go'shtga, narxi o'zgarmaydigan narsalarga hisoblab qo'yib, chaqib qo'yish odatlari kuzatilyapti ekan. Ya'ni berilgan qarz pulining inflyatsiya tufayli qadri tushishini e'tiborga olib, qarzni olayotganlarda berganlardan ko'ra ko'proq mablag'ni olish uchun bu ishni qilishadi. Ba'zi ahli ilmlar joiz degan bo'lsa ham, lekin to'rttala mazhabda jumhur mazhab ulamolari, katta ulamolarning hammasi buni bil ittifoq nojoiz deganlar. Chunki bunda riboning hidi keladi. Riboning kayfiyati bor bunda deydilar. Pulning qadrsizlanishi hamisha bo'lib kelgan. Bu bor narsa. Pul bor, uning qadrsizlanishi ham bor. Qarz berayotganda albatta ushbu omillarni hisobga olish kerak. Ya'ni o'sha vaqtda qarzni o'zi uchun asosiy va barqaror deb bilgan pul birligida berishi kerak. Ya'ni bu masala kim uchun joiz? Bir odam qarz bergan deylik, masalan, dollarda qarz olgan, bergan. Vaqti kelib qarzni qaytarayotgan zamonda dollar yo'qolib ketdi. Shunday bo'lsa-ya, dollar yo'qolib ketsa, dollar muomaladan chiqib ketdi. Yo'q, u pulda yo'q, muomalasi qolmadi. Ana o'shandagina pulning muomaladan chiqqanligi uchun o'sha pulni haligi tilla yoki qo'y go'shiga hisoblab chaqiladi. Ana shundagina qarzini shu yo'l bilan qaytarish mumkin. Pul bo'lib turibdi, so'mda olgan, so'mda bergan, dollarga hisoblayman deyapti. Qaytara, dollarda qaytarasan deydi. O'zi so'mda olyapti. Shunaqa shart qo'yadi. Buni nojoiz deyapti ulamolar. Qarz berilgan pul birligi qarzni to'layotgan vaqtda butunlay muomaladan chiqib ketsa, bu hozirgi masala ekan. So'mda berilgan qarzni boshqa pul birligida, masalan dollar, yevro kabilarda qaytarilishiga kelishib olish nasiya ribosi deyiladi. Chunki bu jinsi har xil pullarni nasiya ayirboshlashga bitim tuzish hisoblanadi. Bu esa shar'an joiz emas. Buni Muhammad Taqiy Usmoniyning Al-Buhuth degan kitoblardan o'qishingiz mumkin ekan.